Assalomu alaykum, men 409 guruh talabasi Jumanov Baxtiyor. Bugun sizlar bilan peritonitning etiologiyasi, ya'ni shu uchlamchi peritonit haqida gaplashamiz. Uchlamchi peritonit bu 1-5% holatlarda kuzatilishi mumkin. Uchlamchi peritonit bu shu sekin rivojlanuvchi, progressiv, persistiruvchi himoya mexanizmlarining zaiflashishi bilan kechuvchi jarayon hisoblanadi. Uning sababi bo'lishi mumkin bizda immunosupressiya, keyin refraktor endotoksikoz hamda poliorganlar disfunksiyasi, ya'ni ko'plab a'zolarning funksiyasining buzilishi. E'tiboringiz uchun rahmat.